dunyoviy huquq me'yorlari ayol va erkaklarni teng huquqli deb hisoblaydi va har ikkala tomonga vazifa hamda huquqlarni teng taqsimlaydi lekin islom dinida boya eslab o'tganimizdek erkak kishi ustun hisoblanadi biroq bu ayol kishi hech qanday huquqqa ega emas degani emasdir aksincha ayollarning nozik hilqat ekanliklari zaifa ekanliklarini inobatga olgan dinimiz ularga ko'plab huquqlar beradi ko'pgina ayollarimiz o'z erlari oldida majburiyatlari borligini bilishadi ularga amal qilishadi lekin o'zlari foydalanishlari mumkin bo'lgan huquqlardan aksariyat hollarda bexabar bo'ladilar shu munosabat bilan islomda ayollar huquqlari nimalardan iborat ekanligi to'g'risida to'xtalib o'tsangiz bu borada avvalo qur'oni karimdan oyat keladi azbillahi mintro bismillahi rohmanir rohim <Ve alloh taolo va u ayollarning xuddi zimmalaridagi burchlariga o'xshash haqlari ma'ruf ila bor erkaklar ulardan darajalilardir degan ushbu oyati kalimadan erlarni xotinlarda nima haqlari bo'lsa xotinlarni ham erlarda ana o'shandoq haqlari borligi tushunib olinadi ya'ni yaxshi muomala kutish zarar va ozor yetkazmaslik hamda boshqa haqlarga ega erlarni xotinlar ustidan darajali bo'lishlari esa oila rahbari sifatida itoat qilinishi talab qilinishini talab etish va odob berish haqlari borligidir buni evaziga ayollarni mahr olish va nafaqa turmush türmüş, nafaqa turmushdagi barcha sarf xarajatni eridan olish haqqi bo'ladi <applause> إن حدث لدن أن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره واستوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقنا من ضلع وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا بالنساء خيرا رواه الشيخان والترمذي وفي رواية إن المرأة خلقت من دلع لن تستقيم لك على طريقة فإن استمتعت بها استمتعت بها وبها عوج وإن ذهبت تقيمها كسرتها وكسرها طلاقها أبو هريرة رضي الله عنه دان رواية خنادة النبي نبي صلى الله عليه وسلم كم الله كا وأخرت كنغ إيمان كالترغم بوسا قشن السجاه آزر بيرمسن ayollarga doimo yaxshilik qiling chunki ular qaburg'adan yaratilgandirlar albatta qaburg'aning eng egri joyi yuqori qismidir agar uni to'g'rilayman desang deb urinsang sindirasan agar uni tek qo'ysang egriligi bo'yicha qolur bas ayollarga doimo yaxshilik qiling dedilar buni imomi buxoriy imomi muslim imomi termiziylar rivoyat qilishgan boshqa bir rivoyatda albatta ayol kishi qaburg'adan yaratilgandir sen u uh, u sen uchun bir yo'la mustaqim turmas agar seni undan egriligi bo'yicha huzurlansang huzurlanib qolding agar uni to'g'rilayman desang sindirasan uni sindirishing taloq qilishingdir deyilgan ushbu hadis sharifni sirtdan qaraganda ayollarda ba'zi kamchiliklar borligi va o'sha kamchiliklarni bartaraf etish mumkin emasligi haqida deb tushunish mumkin aslida esa bu hadisi sharif ayollarning erlardagi haqqini bildiruvchi hadislardandir shuning uchun ham ayolni eridagi haqlari nomli bobda bu hadisna keltirilmoqda ya'ni ayolning o'z erida undan sodir bo'ladigan ba'zi nuqsonlar uchun unga zulm qilmasdan sabr qilish kerakligi haqqi bor beayb inson yo'q jumladan beayb ayol kishi ham yo'q yolg'iz parvardigorni o'zi ayol kishini alloh taolo o'ziga xos tabiat bilan yaratgan u xotin bo'lishi ona bo'lishi va bu vazifalarga tegishli mas'uliyatlarni ado etishi lozim ana o'shaning uchun ham ayol kishida tez va ta'sirli mehr ko'rsatish qobiliyati bo'lishi zarur buning aksi o'laroq unda tez achchiq chiqish va og'ir narsani ko'tara olmaslik sifati ham yuzaga kelgan ayol kishi o'z jinsiga mos keladigan mashaqqatlardan juz va undan ham ko'p erkak kishi ko'tara olmaydiganini bir o'zi ko'tarishi mumkin ammo o'ziga xos bo'lmagan qiyinchilik salgina qo'pol muomala bir og'iz noqulay so'zni ko'tara olmasligi mumkin er ushbu holatlarni hammasini hisobga olgan holda xotiniga yaxshi muomalada bo'lishi lozim shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ushbu hadisda ayollarga doimo yaxshilik qiling demoqdalar xalqimizda ushbu ma'noni ayol kishi yaxshi so'zning gadosi degan hikmatli so'z bilan ifoda qilingan bundan ayol kishiga qilganiga qarab emas doimo yaxshi munosabatda bo'lish kerakligini bildiriladi chunki ayol kishining asli yaratilishi shuni taqozo qiladi alloh taolo ayol kishini avvalo aytib o'tirgan hikmatlarga binoan shundoq qilib yaratgan bu ma'noni hadisi sharifda chunki ular qovurg'adan yaratilgandirlar albatta qovurg'aning eng egri joyi yuqori qismidir degan so'zlar bilan ifoda qilinmoqda bunda mama havoni odam alayhissalomni qovurg'asidan yaratilganligiga ishora qilinmoqda alloh taolo odam otani tuproqdan yaratib unga jon kiritgandan so'ng u kishini qovurg'asidan mama havoni yaratgan qovurg'a o'zi egri narsa o'sha egri narsaning eng egri joyi yuqorisidir shuning uchun ham ayol kishining fikriga tez tez turli o'ziga xos fikrlar kelib undan har xil amallar sodir bo'lib turishi mumkin bu hech g'arib narsa emas xuddi ushbu sifat momo havo onamizda ham zohir bo'lgan bundoq narsalar u zotning qizlarida zohir bo'lib turishi esa turgan gap shuning uchun ayoldan sodir bo'lgan har bir narsani taftish qilib uni boshqacha bo'lishi uchun urinish erga maslahat berilmaydi balki ayol tabiatiga mansub narsalarni o'z holida qoldirib sabr qilish afzal bo'ladi ana o'shanda urush janjallar ozayadi oilaning buzilish xavfi yo'qoladi ushbu hadisda uni to'g'rilayman deb urinsang sindirasan deyilmoqda demak ayol kishida de sodir bo'lgan har bir egrilikni to'g'rilash uchun urinish yaxshi natijaga olib kelmaydi ba'zida bu ish oila buzilishiga olib keladi shuning uchun ham ikkinchi bir rivoyatda uning sindirishing taloq qilishingdir deyilmoqda kezi kelganda ushbu ayol kishidan sodir bo'lganda er sabr qilishi lozim bo'lgan narsalar axloqi odobi va shaxsiy muomalalarda bo'ladigan nuqsonlarga bog'liq ekanligini eslatib qo'yishimiz kerak agar kamchiliklar shariat chegarasidan chiqishga borib yetsa sabr qilish emas tuzatish kerak bo'ladi demak ayol kishidan sodir bo'ladigan kamchiliklarga sabr qilib u bilan yaxshi yashashga urinish erning vazifasidir ayol kishini eridagi haqlaridan eng muhimi bo'lmish bu yaxshi yashashlik unga go'zal muomala qilishlik haqida shariatimizni tavsiyalari juda ham ko'pdir alloh taolo qur'oni karimda erlarga xitob qilib va u ayollar ila yaxshilik yashangiz degan bu esa yaxshi muomala ozor bermaslik haqqini poymol qilmaslik yomon ko'rishni izhor qilmaslik shirin suqanlik qilgan ishlarini millat qilmaslik kabi ishlarda namoyon bo'ladi yana bir hadis nabiy sollallohu alayhi vasallamravohi muslim imom muslim rivoyat qilgan bu hadisda nabiy sollallohu alayhi vasallam mo'min mo'minaga g'azab qilmasin agar uning bir xulqini yoqtirmasa boshqasini yoqtirur dedilar muslim rivoyat qilgan er xotinni biron yomon xulqidan norozi bo'lib unga g'azabini to'kib solmasin o'sha paytda xotinining yaxshi fazilati ham fazilatlari ham borligini unutmasin er xotinining yomon xulqini iloji boricha af etishga yaxshi xulqini esa bo'rttirib ko'rsatishga urinsin ana shunda hayotlari yaxshi bo'ladi وش باوي أمر نصيحتنا نهر بر مومن إلك يخش لب يهد على معقول لازم شو بدل برجع مومنا لرهم أمر يخش وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لولا بنو إسرائيل لم يخبث الطعام ولم يخ نزل لحم ولولا حواء لم تخن أنثى زوجها الدهرا رواه الشيخاني nabiy sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki agar bani isroil bo'lmaganda taom buzilmas va go'sht sasimas edi agar havvo bo'lmaganida ayol eriga hech xiyonat qilmas edi dedilar buni imomi buxoriy va imomi muslimlar rivoyat qilishgan avvallari pishirilgan taom turishi bilan buzilmas edi go'sht ham turib sasib qolmas edi alloh taolo bani isroilga osmondan dasturxon tushirib man va salvo berdi alloh bani isroilga e mazbur narsalarni vaqtida tanovvul qilishga amr qildi va saqlab qo'yishdan nahiy qildi ammo bani isroil o'z odaticha farmoni ilohiyga xilof qildi manva salvoni saqlab qo'yishni yo'lga qo'ydi alloh taolo ularni bu nobokorliklari jazosiga saqlangan taomni buzilib qoladigan go'shtni sasib qiladigan qilib qo'ydi odam ota bilan momo havo jannatda yashab turganlarida shaytonning vasivasiga birinchi marta mamo havo uchdi va odam otani ig'vo qilishda ham shaytonga yordam berdi ushbu hadisdagi xiyonatdan maqsad ana o'sha ishdir bu hadisda ham ayollar hayotda yo'l qo'yadigan xatolarga erlar bir oz yengil qarasinlar uchun targ'ib bor agar islomda har kim o'z qilgani uchun o'zi javob bersa ham ayol kishi xatoga yo'l qo'yganda eri kechirimli bo'lib birinchi ayol muammo havoni xatosini oldida mening xotinimni xatosi nima bo'libdi de deyishi afzal ko'riladi qisqaroq qilib aytilganda ayol kishining ayolligi e'tiboridan bir oz xato qilishga ham haqqi bor desak xato qilmagan bo'lamiz alloh subhana va taolo barchalarimizni to'g'ri yo'lda bo'lishimizni o'zi nasib qilgan bo'lsin